assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar bizga kelayotgan eng oxirgi savollar bilasizlarmi nima ustoz shuncha harakat qilyapmiz o'qishga kira olarmikanmiz kuchimiz yetarmikan eplay olarmikinman degan savollar mana man degan man -man abituriyentdan ham kelyapti bu savolni berayotgan abituriyentni ko'ziga qarab turamanda ba'zida shunda umidsizlik o'ziga bo'lgan ishonchnig to'la to'kis suyungani juda bir tushkun kayfiyatni ko'raman man bu videoni nimaga yozyapman hozir hamma o'quvchini birdaniga to'plashni imkoni yo'q bo'lyapti hozir bilasizlar kimdir ertalab kimdir kechki payt har xil bo'lib ketgan hammani imkoniyatdan kelib chiqib dars vaqtini belgilaganmiz va darsimizni o'zini vaqti ham muhim ahamiyatli bo'lganligi sababli va bunaqa ba'zi bir tushuntirish yetkazish kerak bo'lgan ilmlarni yetkazishga fursat bo'lmayapti o'shani hisobidan hozir sizlarga aytib bermoqchi bo'lgan bir hikoyam bor <laughs> mana shu hikoyani sizlarga yetkazish uchun ushbu videoni yozishga qaror <laughs> qildim bu hikoya muso alayhissalom zamonlarida bo'ladi muso alayhissalomning yonlariga bir ayol <laughs> keladi ayol muso alayhissalomga aytadiki ya muso yo ollohning payg'ambari robbingizga bir duo qilsangiz manga ham farzand ne'matini bersa ajab emas man ham farzandlik bo'lsam shuni duo qilib bering deb so'raydi muso alayhissalomdan muso alayhissalom u ayolga ho'p deb turib allohga nido qiladilarki ye alloh sanin bir bandang bor ekan bir bandang bor bir cho'ring bor ekan shuni sandan hojati bor talabi bor farzandli bo'lishni istaydi ko'pga berganing kabi shu ayolga ham bir, bir, bir farzand ne'matini bersang shu ayolning qalbi sevinsa deb duo qiladilar muso alayhissalom shunda allohdan nido bo'ladiki ey muso man bu ayolni qadarini yozganman bu ayolni qadarida aqim deb yozilgan ya'ni aqim degani tug'mas farzand ko'rmas deb yozilgan u farzand ko'rmaydi deganlar olloh taolo muso alayhissalomga shunday deydi muso alayhissalom ayolni yoniga kelib ei qadar taqdir shu ekan olloh sizni aqim deb yozib qo'ygan ekan boshqa nima ham qilamiz chidashga majburmiz deb u haligi ayolga ushbu javobni aytadilar oradan bir yil o'tib haligi ayol yana keladi ey ollohning payg'ambari ey muso allohga nido qiling bizga ham bir farzand ne'matini bersa biz ham farzand sevinchidan rohatlansak deb muso alayhissalom yoniga yana keladilar muso alayhissalom yana allohga nido qiladilarki ey olloh ey karim zot shu ayolga bir farzand bersang shu ham bir sevinsa deb duo qilganda alloh taolo yana o'sha javobni beradi men bu ayolni aqim deb yozganman deb yozganlar haligi ayolga ushbu javobni muso alayhissalom aytganlaridan keyin haligi ayol yig'lab ko'ngli o'ksib yana qaytib ketadi oradan bir yildan ziyodroq vaqt o'tadiki muso alayhissalom ko'chada ketayotgan vaqtlarida o'sha ayolni ko'chada ko'rib qoladilar qarasalar qo'lida go'dak chaqaloq hayron bo'ladilar va o'sha ayolni yoniga boradilarki ey ayol meni tanidingmi ha tanidim men seni yaxshi eslayman sen bir necha yil oldin meni oldimga bir ikki marta kelgansan allohdan duo qilib so'rardikki senga farzand ne'matini berishini lekin olloh yozib qo'ygandi senga farzand bermasligini bu bola kim kim bu bola deb so'raganlarda muso alayhissalom ayol aytadiki bu meni bolam olloh menga farzand berdi deydi muso alayhissalom hayron qoladilarda va yana allohga nido qiladilar ey olloh ey robbim men <mimansi> sendan bu ayolni farzandli bo'lishini duo qilib so'raganimda menga aytgan eding bu aqim deb yozganman lekin bugun ko'rsam ko'chada uning qo'lida bolasi bor farzandi bor ye allohi meni bunga aqlim yetmaydi menga buning sinoatini sirini tushuntirgin deb so'raydilar shunda alloh taolo aytadiki bu ayol kechalari bilan mendan hojatini so'rardi mendan farzand so'rardi ey allohim menga farzand ber deganda de, men unga sen aqimsan derdim u esa menga qarata ey allohim sen rahimsanku derdi har gal men unga sen aqimsan sen tug'masan deganimda de, u har gal bir javobni berardi sen rahimsan ya'ni sen rahimsan sening fazling sening yaxshiliging adolatingdan ustun men har qancha meni tug'mas deb atasang ham baribir sening rahmatingga ishonaman deb menga duo qilardi menga nido qilardi va shunday ham bo'ldi mening fazlim mani rahmatim mani mehribonligim adolatimdan ustun keldi men bu ayolga farzand berdim deydi buni bo'lgan voqea deb qarashimiz kerak bizga abituriyentlar juda juda ko'p murojaat qilishgan o'zimni o'sha kichkinaligimdan boshlab hozirgi kungacha aynan ana shu kunlarda abituriyentlarda stress juda juda ko'p ko'raman stress nimaga robbimizga bog'lanmaymiz bolajonlar hozir aynan o'zbekistonda mana shu o'ttiz besh million aholini ichida sizchalik o'qiyotgan odam bormi shayton alayhilani iblis shayton bo'la turib la'natlangan bo'la turib allohga duo qilib so'radiki ey ollohim menga qiyomatgacha fursat ber men bandalaringni adashtiraman o'zimni yo'limga tortaman deganda olloh shaytonning duosini ijobat qilmadimi fir'avn fir'avn bo'lib turganida zolim bo'lib turganda men xudoman deb turganida allohga nido qilardi ollohi menga mana bu narsani ber menga mana bu narsani ber deb nido qilganida olloh unga berardi qanchadan qancha allohni tanamaydigan iymonsiz odamlar bor yer yuzida atrofimizda yashaydilar agar ular ollohga o'zining hojatini so'rasa olloh ularga beradi ana endi siz shuncha mehnat ustida turibsiz shuncha iymon ustida turibsiz qo'lingiz duoga ochiladi ko'zingiz qur'on o'qiydi qulog'ingiz azon eshitadi qur'on eshitadi namoz eshitadi sizlarni duolaringiz ijobat bo'lmasa unda kimniki ijobat bo'lishi mumkin bolajonlar nimaga uzoqmiz shu narsadan nimaga o'zimizni chetga tortamiz bunchalik men sizlarga bu narsani yilni boshidan beri aytib kelaman yilni boshidan bizni mehnatimiz hamma qilayotgan ishimiz ertalabdan kechgacha bizni ishlayotgan uydagi vazifalarimiz man bilan qilayotgan vazifalaringiz darslaringiz yo'lingiz hammasi sizning mehnatingizni yarmi qolgan yarmi esa ilohingiz bilan bog'lanish orqali bo'ladi bolajonlar agar siz mehnatni qilsangiz allohga bog'lanmasangiz nima degan bo'lasiz alloh meni o'zimning kuchim ham yetadi menga duoning keragi yo'q degan amal ustida tushib qolgan bo'lishimiz mumkin ehtiyot bo'lishimiz kerak va men sizlarni mo'tadil bo'lishga chaqirganman faqat allohga bog'lanib qolibgina amalni ilmni esdan chiqarish ham noto'g'ri agar siz ikkovni bog'lang bilasizmi olloh sizni darajangizni qanaqa ko'taradi nega ishonmayman shu narsaga hech bir duo qilib so'raganmisiz hech allohim o'zi mani duo mani o'zi taqdirimda mana shu y o'qishga kirish yozilganmi yoki yo'qmi mana shuncha mehnat qilyapman shuncha harakat qilyapman ollohim agar yozilmagan bo'lsa san rahimsan saning adling har doim fazlingdan past turadi saning fazling ulug' saning mehribonliging ulug' hamma yaxshiliklar sanda agar mana ok shu o'xshga kira olmaydi deb yozilgan bo'lsa robbim san mehribonsan o'zgartir mani ok o'qishga kiradiganlar safidan qilgin deb hech duo qilamizmi alloh shunday zotki agar bandasi unga qo'l cho'zib duo so'raydigan bo'lsa alloh shu duoni qaytarishdan uyaladi tasavvur qiling uyaladi sizdan bizdan uyaladi agar duo qilsaku qo'limizni quruq qaytarsa uyaladi siz bir duo qilsangiz u shu duoni ijobat qilmagandan ko'ra qilmaslikdan ko'ra butun yer koinot osmonlar parchalanib ta ketsa tog'lar evilib ketsa dengizlar barq urib qaynasa butun yer osmon mavjud o'lib ketsa alloh uchun osonroq bizni duoymizni ijobat qilmagandan ko'ra siz mana shunday fazl ustidagi insonsiz o'zingizni imkoniyatlaringizdan nimaga foydalanmaysiz да foydalanayotgan bo'lishingiz ham mumkin lekin bunarsa, bu narsa bu sizlarga murojaatim agar bilsangiz eslatish agar bilmasangiz bu sizlarga bir o'rgatish bo'la qolsin bolajonlar qaytarib aytaman mehnatimizni o'zimiz bilan bog'lab qo'ymaylik faqat soatlab mehnat qilamiz soatlab yetti soat o'n soat vaqtimiz ketyapti hozir bitta fanimiz ustida shuni yuzdan ha? birini o'n daqiqasini allohga munojat bilan o'tkazing bolajonlar hamma narsani unutib faqatgina qo'lingizni duoga ochib sizdan hech narsa so'ralmaydi na tahorat so'raladi na boshqa narsa so'raladi faqat chin ixlos qalb olloh meni eshitib turibdi ko'rib turibdi degan narsa sizni ollohga bog'lashi shart kerak shu narsa buni zavqini o'shanda bilasiz buni topganingizni o'shanda bilasiz o'zingiz o'ylab ko'ring shu patgacha duo qilib so'ragansiz nimalarnidir hammangiz yaxshi bilasiz qaysi birini bermadi axir qaysi birini bermadi bergandir ortig'i bilan bergandir lekin qaytarganiga ishonmaym shunday ekan bolajonlar yosh bola kabi o'zinglarni hojatinglarni so'ranglar unutmanglar bu narsani man, Fakat, blan, kalıp, blan, man. bu narsadan judayam xavftaman faqat amal bilan cheklanib qolib duoni unutishingizdan alloh bilan bog'lanib qolmasligingizdan judayam xavfdaman ushbu videodan ushbu hikoyadan qisqagina o'zingizga kerakli xulosani olib oling bu bo'lgan voqea bir hikoya emas bir ertak emas bir rivoyat emas bor ekan yo'q ekan emas bunaqa misollarni sizga juda ko'p keltirishimiz mumkin imkoniyatimiz cheklangan bittagina shu hikoya sizni allohga bog'lashi kerak shuni umid qildim xolos salomat bo'lasizlar